Uylanmaganlar ko'p. Alloh juda go'zal oyat keltirib qo'yadi uylanmaganlar uchun. Uylanganlar bo'lsa ham bu oyat tegishli bo'ladi. Aytyapti-da, uylanmagan bo'lsangiz, menga duo qilib so'rang deydi Alloh. Soliha juft halollar. Farzand ko'rmagan bo'lsangiz, duo qilib so'rang mendan solih soliha farzandlarni. Beraman deyapti Alloh. Mana والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. U xos bandalarim menga duo qilishadi kechalari, kunduzlari. Robbana, ey Robbimiz, هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Bizga shunday juft halol berginki, shunday farzand berginki, ko'zimiz quvonib ketsin u farzandimizni ko'rganda. Duoni go'zalligini qarang. O'rgatyapti. Uylanmagan bo'lsangiz, shu duoni ko'p qiling. Alloh soliha juft halol beradi. Farzand ko'rgan bo'lsangiz ham duo qilaring, Alloh uni قرة أعين qilib tarbiyalab qo'yadi. Xotiningiz itoatsizlik qilayotgan bo'lsa, shu duoni qiling, Alloh taolo uni ko'zingizga quvonch qilib qo'yadi tarbiyalab. Duo qiling, mana shu duolarni tark qilganimiz uchun ko'p narsamiz o'lda jo'lda bo'lib ketib qolganda bizni. Mana shu duolarni qilishimiz kerak.